Engelberg Infinity 6 kameradan iborat bo'lganligi sababli issiqlikni yaxshi ushlaydi. Bu o'z navbatida isitish vositalari va konditsionerga sarf etiladigan pulni tejash imkonini beradi. Tashqaridagi shovqinni maksimal darajada kamaytiradi. Profil ichiga o'rnatilgan metal kuchaytirgich boshqa seriyalarga qaraganda 2 barobar mustahkam hisoblanadi. Quyosh nurlarining uzoq muddatli ta'siriga chidamli. Eng issiq kunlarda ham uning rangi o'chmaydi va profil egilib, osilib qolmaydi. Bolalar xonasi, yotoqxona va mehmonxona uchun eng mos keladigan seriya. Engelberg Infinity. Yaqinlaringizga iliqlik ulashadi.